Assalomu alaykum. Hurmatli Mohir deb ham jamiyati, demak bugungi stream taqdimotimizdan boshlandi. Xudo xohlasa, bugungi taqdimotimiz Python full stack praktikum taqdimoti. Praktikum muallifi Jahongir aka, xudo xohlasa. Jahongir aka bilmaganlarga Germaniyada software engineer bo'lib ishlaydilar. O'zlari Westminster xalqaro universitetini bitiruvchisi. Anwar aka nazarlar hamma taniydi. Demak, boshlaymiz. Jahongir aka, xush kelibsiz. Anwar aka, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Jahongir aka, ozgina o'zingiz haqida gapirib bering. Endi injenering sohasini bilganlar, bilmaganlar bor. Qanaqa kirib keldingiz, nima bo'ldi? Shu haqida ozgina gapirsak, keyin boshlaymiz, xudo xohlasa. Hali prezentatsiya qilganimda ham ozgina aytib o'taman, lekin qisqacharoq aytib o'tadigan bo'lsam, Westminster bitirganman. Westminster o'qib yurgan paytimda bitta kichkina kompaniyalarda software engineer bo'lib ishlaganman. Ularni ichida eng kattasi hamma taniydigan o'sha MyTaxi'ni Express 24 qilgan kompaniya, Newmax'da ishlaganman. Undan keyin o'qishni bitirib, SuperDispatch degan kompaniyaga ishga kirdim. O'sha yerda shu paytgacha olgan eng katta tajribam o'sha yerda olganman. Birinchi frontend bo'yicha boshlaganman, o'sha AngularJS da frontend yozib yurardim. Keyin backendga o'tganman. O'sha 3 yil davomida backend va DevOps bilan ham shug'ullanganman. SuperDispatchda keyin 3 yildan keyin Germaniyaga ko'chib ketdim. Germaniyada Delivery Hero degan kompaniyada backend bilan shug'ullandim asosan. Ozgina DevOps, lekin asosan backend. U yerda 1,5 yilcha ishladim. 1,5 yildan ozgina ko'proq. Keyin u yerdagi komandamiz boshqa komandaga birlashtirilgandan keyin ishimni almashtirdim. Hozir Anaconda kompaniyasida software engineer bo'lib ishlayapman. Bularni hammasida asosan Pythondan foydalanib kelganman. Ozgina Golang, ozgina boshqa tillar, lekin asosan Python bo'lgan. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam. Mutasiz Muhammad aka, Muhammad eshitmayman. Rahmat Jahongir aka. Demak, hozir ko'pchilikda bu praktik haqida xato xohlasa savollar bor-da. O'sha uchun biz o'sha taqdimotda o'sha prezentatsiya qilib bersak, xudo xohlasa keyin savol-javob qismlariga sekin o'tamiz. Demak, boshladik. Rolim yaxshi ko'rinyaptimi? Yaxshi ko'rinyapti. Hop, Python praktikam haqida aytib o'taman. Taxminan 10-tacha slayd bor, oldindan bilish hamma bilish uchun qancha qolganini. O'zimga yoqmaydi, lekin prezentatsiyalarni boshida o'zim haqida aytib o'tishim kerak. Hozir ozginasini aytib o'tdim, lekin yana bir bor qaytaraman. Ismim Jahongir, familiyam Rahmonov. Hozir o'sha Anaconda kompaniyasida software engineer bo'lib ishlab kelyapman. Undan oldin Delivery Hero va SuperDispatch kompaniyalarida senior software engineer bo'lib ishlaganman. Undan tashqari bo'sh vaqtimda Real Python degan platforma bor. Python bo'yicha eng katta blog desam mubolag'a bo'lmasa kerak. Oyiga millionlab odamlar kirib maqolalarni o'qishadi o'sha saytda. Va men o'sha platformada texnический автор, ya'ni o'sha Python haqida texnический maqolalar yozish bilan shug'ullanib turaman. Xo'p, endi bu Python bo'yicha praktikumni o'zining maqsadi haqida gaplashadigan bo'lsak, maqsad juda ham oddiy. Deyarli noldan turib birinchi ish yoki internshipgacha olib chiqish. O'sha noldan turib birinchi ish yoki internshipgacha borish uchun nimalarni bilish kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, meni fikrimcha ular quyidagilar. Frontend asoslarini bilish kerak, ya'ni bular HTML, CSS va JavaScript. Bitta backend dasturlash tilini bilish kerak, masalan Python. Va shu dasturlash tilidan bitta framework tanlash kerak, masalan Django. Undan tashqari hozirgi zamonaviy applicationlarda, programmalarda baza danlig bo'lishi shart, database. Buni ham birortasini yaxshi o'rganish kerak, masalan PostgreSQL'ni. Undan tashqari yana boshqa kichikroq bo'lgan instrumentlar va best practice'lardan xabardor bo'lish kerak. Masalan Django REST framework, Celery, Git, unit testing va hokazolar. Endi bu praktikumda nimalar o'qitiladi? Bu praktikumda
Frontend asoslari HTML, CSS va JavaScript. Bitta backend dasturlash tili Python. O'sha dasturlash tilidagi bitta framework Django. Bitta database PostgreSQL va boshqa kichik instrumentlar va best practices'lar. Masalan, Django REST framework, Celery, Git, unit testing va hokazolar. Sezgan bo'lsangiz kerak uje. Shu oldingi ikkita slaydni yonma-yon qo'yadigan bo'lsak, buni bilish uchun o'sha ishga internshipga kirish uchun nimalar bilish kerak va praktikumda nimalar o'qilishini yonma-yon qo'yadigan bo'lsak, ular birga-bir to'g'ri keladi. Bundan tashqari, bu texnologiyalarni o'rganishimizdan tashqari praktikumda bitta katta plus tarafi bor. Bitta amaliy loyiha qilamiz. Shu o'rgangan texnologiyalardan foydalanib bitta loyiha qilinadi. Bu nima beradi sizga? O'rgangan shu teoriya o'rgangan teoriyalaringizni amalda sinab ko'rish imkoniyatini beradi. Plus internship yoki birinchi ishingizga intervyuga borganingizda sizda qanaqadir uje tajriba bo'ladi. Intervyu olayotgan odam bilan siz nimadirlar haqida gaplasha olasiz bemalol. Shu loyihada quyidagi ishlarni qilganman, quyidagi texnologiyalardan foydalanganman, quyidagicha testing qilganman va hokazo deb bemalol aytib bera olasiz. Bu albatta juda ham yaxshi taassurot qoldiradi intervyuchida. Xo'p, endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Shu nuldan turib, deyarli nuldan turib internshipgacha yoki ishgacha olib borishga ishonch qayerdan deyishingiz mumkin. Bu ishonch menda oldingi tajribadan kelib chiqqan. Bu online praktikumni qilishimdan oldin offline desam ham bo'ladi, kurs qilib ko'rganman 6 kishilik va o'sha kursda shu praktikumdagi kontent deyarli bir xil bo'lgan. Ozgina statistikasi haqida aytib o'tadigan bo'lsam, bu 6 kishidan 4 kishi oxirgacha bordi. Ulardan 3 kishi, bitirgan 4 kishidan 3 kishi ish yoki internshiplik bo'ldi o'qishdan keyin. Ulardan bittasi Super Dispatchda, o'sha Toshkentda developerlar komandasi bor, lekin o'zi aslida Amerikada joylashgan. Super Dispatchga internshipga kirdi, ulardan yana biri Oson Aptekaga ishga kirdi. Va yana bittalari Germaniyada Orange Hive degan kompaniyaga internshipga kirildi. U 4 kishidan yana bir kishi oldindan ishlari bor edi Shvetsariyada, shuning uchun ularga ish qidirish shart bo'lmagan, lekin ishonchim komil ular ham topgan bo'lardilar. Xo'p, ishonch shu yerdan kelyapti menda. Shu kontent aytib o'tganimdek, o'sha offline kursdagi kontent, shu praktikumda bo'ladigan kontent bilan deyarli bir xil bo'ladi. Xo'p, yana bir savol tug'ilishi mumkin kuzatuvchilardan, nimaga aynan Python bilan Django asosan tanlangan? Ozgina statistikaga qaraymiz. Bu savolga javob berish uchun ham Pythonga dunyo bo'yicha talab katta va kundan-kunga oshib bormoqda. Agar reytingga qarasanglar, har xil kompaniyalar reytinglar tuzib borishadi har yili. Python har yili tepaga qarab siljimoqda. Bu yil eng mashhur o'sha Stack Overflow surveyga qaraydigan bo'lsak, hozir 3-chi o'ringa chiqyapti. Hozir SQL'dan ham o'tib ketgan talab bo'yicha. Endi Django'ga keladigan bo'lsak, Django bu Python ekosistemasidagi eng zo'r frameworklardan biri. Va bu ikkalasi talab kattaligidan tashqari dasturchilarning eng sevgan texnologiyalardan sanaladi. Ya'ni ular bilan ishlaganingizda vaqtingiz maroqli o'tadi desak ham xato qilmagan bo'lamiz. Buni ayniqsa tajribali dasturchilar aytishi mumkin, eshitishingiz mumkin. Ular ko'pincha Pythondan keyin boshqa tilga o'tish ancha qiyin bo'lib qoldi, chunki Python juda ham maroqli, juda ham oson va juda ham qiziqarli til deb ko'p aytishadi. Bularni hammasini o'sha quyidagi link orqali ko'rishingiz mumkin. Stack Overflow har yili dasturchilardan savollar so'rab statistikalar tuzishadi. Ana shu eng oxirgi surveydan olingan xulosalar bular. Xo'p, disclaimer ham aytib o'tishim kerak, ya'ni bitta ikkita ogohlantirish ham aytib o'tishim kerak.
Albatta hiç kim 100% kafolat bera olmaydi o'sha ishga yoki internshipga kirishingizga, chunki hammasi o'zingizga bog'liq, yaxshi o'zlashtirishingizga va soft skill'laringizga. Bu kurs sizga hard skill beradi, ya'ni o'sha Python, Django, HTML, CSS, JavaScript va hokazolarni o'rgatadi, lekin ishga kirishga yoki internship topishga soft skill'ning o'rinlari ham katta. Soft skill deganda qanday qilib kommunikatsiya qila olishingiz, og'zaki ravishda yoki yozma ravishda o'zingizni sota olishingiz va hokazolar keladi. Shuning uchun ham biz 100% kafolat bera olmaymiz, lekin yaxshi o'zlashtirsangiz va soft skill'laringiz yetarli darajada bo'lsa, ishonchimiz komil. Xo'p, kontakt informatsiyalarini ham aytib o'taman. Meni kanalimda yoki Mohirdev kanalida ko'proq ma'lumot topishingiz mumkin. Bog'lanish uchun esa o'sha quyida berilgan ikkita bot orqali menga yoki Mohirdevga yozishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Endi savollar bo'lsa, qabul qilishimiz mumkin menimcha. Rahmat Jangir aka. Anvar aka? Jahongir, anaqani hozir bu yerda savollarga o'tamiz, lekin kursi tarkibini slaydlarda shuni ochib qo'ysak bo'ladimi yo? Kurs tarkibi haqida ma'lumot bersangiz. Shuni ochib qo'yaylik, ko'pchilik so'rayapti-da. Mana shu ekranda turaversin shu narsa, chunki hozir qaytib kirganlar bor boshqa. Qayta-qayta shu savol bo'lyapti. Kursning tarkibi bu oddiy Pythondan nima farqi bo'ladi deb so'rashyapti-da. Ya'ni oddiy Python kurslardan nima farqi bor deb so'rashyapti. Bu praktikumimiz o'zi umuman men o'zim shu joyga javob beraman. Ya'ni biz Mohirdev platformasidagi praktikumlarimizning farqi bu faqatgina Pythonni o'zi emas, ya'ni bu faqat Python dasturlash asoslari yoki dasturlash tili emas. Mana ko'rib turibsiz, bir nechta ichiga, demak praktikumning ichiga bir nechta mavzular kiradi, bir nechta kurslar kiradi. Bu yerda o'sha frontend asoslari, backend dasturlash tili, ya'ni Python, framework Django, Django'ni ham biz demak bu yerda hozirgacha biz misol uchun Mohirdevga bitta kurs qo'yilgan, bu kirish va REST framework. Bu yerda esa ancha professional darajada o'rgatiladi, ya'ni Django'ni professional darajada o'rgatiladi. Ma'lumotlar bazasi bilan ishlash va hokazo, ya'ni ko'rib turibsiz, bu yerda anchagina qo'shimcha narsalar bor, ya'ni bu oddiy 2 oylik yoki 1 oylik kurs emas. Kurs davomiyligi qancha shunda Jahongir? Meni taxminim bo'yicha 3 yoki 4 oy bo'ladi. 3 yoki 4 oy, mana bu anaqadan tashqari, Python qismidan tashqarimi, dasturlash asoslaridan tashqari? Frontend qismidan tashqari. O'sha Python, Django, Postgres va qanaqa o'sha loyiha qilamiz dedik. O'shalarni hisobga olsak, menimcha 3 oycha bo'ladi taxminan. Frontend asoslarini ham qo'shsak, yarim yilgacha borib qolsa kerak, 5 oy, 6 oy bo'lib. Demak, odatda biz shu 6 oyga mo'ljal qilamiz kurslarni. Ya'ni hali bu kursda biz alohida jadvalini chiqaramiz. Shu jadvalda yana ko'rishlar mumkin bo'ladi. Xo'p, onlaydagi agar savollarga o'tadigan bo'lsak, bir daqiqa. Xo'p. Xo'p, savol bo'pti, misol uchun aynan Pythonni backendda ishlatishga yoki full stackda JavaScript yoki Node.js ga nisbatan afzalliklari nimada? Afzalliklari birinchi o'rinda ularga nisbatan menimcha osonroq. Osonroq deganda qanaqa sintaksisi ancha ingliz tiliga yaqin, yozishga qulayroq. O'sha aytib o'tganimizdek, maroqli. Yozganingizda mazza qilib, xuddi ingliz tilida tekst yozgandek yoziladi. JavaScriptlarda masalan o'sha ortiqcha belgilar ishlatish kerak va hokazo. Undan tashqari community ham juda katta rol o'ynaydi. Pythonda community ozgina kattaroq. Xohlagan savolingizga resurs javob topishingiz mumkin va xohlagan resursingizni ham topishingiz mumkin, kitob, kurs va hokazolar. Lekin performance jihatdan katta farqi yo'q. Ikkalasi ham o'sha bir xil ishlaydi desak ham noto'g'ri bo'lmagan bo'ladi. Faqat o'sha Node.js ham nima deydi? Bular instrument, qaysidir holatda Node.js yaxshiroq, qaysidir holatda Python yaxshiroq. Holatga qarab ish qilish kerak. Ikkalasidan bittasini mana bu zo'r deyish noto'g'ri bo'ladi. Xo'p, yana savol tushibdi. Misol uchun kuniga 4-5 soatdan o'rgansa,
qancha vaqt ketadi junior bo'lishga? Junior bo'lishga kamida yarim yil ketadi, menimcha. Biz odatda shunaqani o'qilamiz. Xo'p, Muhammad Xalil kursi narxi bo'yicha so'rashyapti, praktikum kursining narxi bo'yicha. Muhammad Xalil qotib qopti. Xo'p, Muhammad Xalil kirdizmi? Xo'p, ungacha mana yana bitta savol tushibdi. Sizni oldingi o'z o'tgan intensiv kursingizdan farqi qanaqa? Oldin offline o'tganingizdan va online o'tganingiz uchun sifatiga ta'sir qilmaydimi deb so'rashyapti. Aytib o'tganimizdek, kontent deyarli bir xil bo'ladi. Xuddi shu narsalarni o'tganman. Ozgina o'zgartirishlar kiritilgan albatta. U intensiv kursni birinchi marta o'tayotgandim. Albatta o'tganimdan keyin o'zimga kerakli xulosalarni chiqarganman. Shularni hisobga olib, ozgina o'zgartirishlar kiritiladi albatta. Lekin kontent deyarli bir xil bo'ladi. Yagona minus tarafi bo'lishi mumkin, u o'sha baribir nima deydi, живой darslarda savol so'rashlari, aniqlik kiritishlari mumkin. Yagona minusi shu bo'lishi mumkin xolos, lekin buni ham o'sha Telegram kanallar orqali, botlar orqali kompensatsiya qilishga harakat qilamiz. Xo'p, yana Telegramdan savollar, anaqa YouTube'da savollar qaraymiz. Xo'p, takrorlangan savollar bor ekan. Bir daqiqa. Xo'p, mana savol, misol uchun Azamjon Alimovdan savol ekan. Agar o'quvchi dasturlash olamiga endi kirgan bo'lsa, qiziqishi zo'r, 100 darajada HTML va CSS JavaScriptni ham bilmaydi. Shunday o'quvchi uchun ham tavsiya qilasizmi kursni deb so'rayapti. Ya'ni noldan boshlasa. Ha, men prezentatsiyada deyarli nol deb aytib o'tgandim. U deyarlini tushuntirib o'taman. Deyarli deganda men kompyuterni ishlatishni biladigan odam, operatsion sistema nimaligini biladigan, dasturchilik bilan shug'ullanmagan bo'lsa ham boshqa programmalarni titib ko'rgan, umuman kompyuter bilan yaxshi ishlaydigan odamni nazarda tutgandim. Agar shunaqa odam bo'lsa, men albatta rekomendatsiya beraman. Xo'p. Yana Muhammad Xalil savollar bormi yana? Qarab, anaqa Telegramdan ham qaraylik, men YouTube'dagi savollarni qarayapmiz. Xo'p, kurs onlayn bo'ladimi yoki video darslar yoziladimi deb so'rashibdi. Kurslar, video darslar yozib olinadi. Bundan tashqari onlayn face to face meetinglar bo'ladimi? Bo'ladi, webinarlar qilish rejamiz ham bor. Bir oyda bir bo'lsa ham har xil mavzularda webinarlar qilish rejalashtirilgan. Demak, kurslar o'sha asosiy, lekin kontent yozib olingan kurslar bo'ladi. Undan tashqari turli o'sha biz har doim praktikumlarda urg'u beramiz, amaliy mashqlar bo'ladi. Ya'ni sizga vazifalar beriladi va hokazo, bu narsalar ham albatta bo'ladi. Muhammad Xalil, savol bormi Telegramda? Narxlar haqida so'rashibdi. Demak, biz ham praktikum kurslarimizning narxlari bir xil narxda bo'lyapti. Anaqada, ya'ni bir martalik to'lovda o'sha 1.5 million so'm. Agar bo'lib to'lasangiz, agar umumiy qiymati 2 million 200 mingdan tushadi shunda. Demak, narxlar haqida javob berdik. Xudo xohlasa, keyin qolgan shu anaqada YouTube da savollar kelgan. Xo'p. Demak, bizada Zoom meetinglar orqali support bo'limimiz haqida ana qildigan aytib o'tdik. Ya'ni kursda yana mentorlarni biriktirishimiz mumkin. Xudo xohlasa, bizada volunteer mentorlarimiz bor. O'shalarni biriktirsak, ular ham masalan qo'llab-quvvatlab turishadi. Kurs davomiyligi haqida yana so'rashdi. Kurs davomiyligi, demak, taxminan o'sha praktikumlarimiz odatda 6 oyga mo'ljallangan. 6 oy mo'ljal qilaverasiz. Chunki bu yerda boshida HTML, CSS, JavaScript qismi bor. Undan keyin dasturlash asoslari bor. Undan keyin o'sha asosiy full stack qismiga o'tiladi, ya'ni Django va ma'lumotlar bazasi va hokazo boshqa qismlarga o'tiladi. Savol ketdi. Bu kurs tugatdi, keyin biz katta-katta kompaniyalarga ishga taklif qilinamizmi deb so'rashibdi. Siz nima deysiz? Masalan, ko'pchilikda hozir noto'g'ri tushunchalar ham paydo bo'lyapti. Men aniq bir kurs tugatsam, katta kompaniyalarga tez ishga kirib ketamanmi degan bir anaqalar bordi. Nima deb javob bersak bo'ladi shunga? Qiyin savol, chunki
qaysidir jihatdan to'g'ri ham bo'lmagan savol menimcha. U kursga bog'liq emasdi. O'zingizga bog'liq, lekin bu savolga yo'q deb javob berishimiz menimcha to'g'riroq bo'ladi, chunki katta-katta kompaniyalarga katta-katta kompaniyalar nimaligini aytib o'taylik. Birinchi o'rinda o'sha menimcha o'sha fanglarni nazarda tutilgan, Facebook, Amazon, Apple, Google'larni nazarda tutilgan u yerga bitta kursni tugatib, 6 oylik kursni tugatib ishga kira olish deyarli mumkin emas degan bo'lardim. Agarda siz Amerikada student bo'lmasangiz, agar student bo'lsangiz, internshipga kirish imkoniyatingiz bo'lishi mumkin. Amerikada joylashgan bo'lsangiz yoki o'sha shu katta-katta kompaniyalarni ofisi bo'lgan boshqa davlatlarda student bo'lsangiz, internshipga kirishingiz mumkin. Lekin ishga 6 oylik kursdan keyin, hech qaysi kursdan keyin menimcha kira olmasangiz kerak, chunki ular asosan tajribali, yillab-yillab tajribasi bo'lgan dasturchilarni qidirishadi. Bu meni fikrim, balki Anvar aka xavot qildi, sizlarda boshqachadir. Biz har doim shunaqa deymiz, ya'ni bitta narsada, misol uchun mana hozir biz mana Jahongir taklif qildik bugun, Anaconda-da, misol uchun Anaconda bugungi kunda aynan scientific Python, ya'ni ilmiy izlanishlar qilish uchun Python'ni yaratadigan bir eng katta, eng mashhur platformalardan desak bo'ladi. Mana shu joyga ishga kirguncha ham agar surishtirsangiz, ancha bosqichlardan o'tib kelinadi. Ya'ni misol uchun Jahongirni o'zini ham surishtirsangiz, mana boshida aytib o'zini tanishtirganda ham eshitdingiz. Bu qisqacha aytilgani xolos. Agar aslida bir to'liq so'rasangiz, hammamiz ham misol uchun hozir qaysi bosqichda ishlayotgan bo'lsak ham juda uzoq narsalardan o'tib kelinadi. Bizda masalan, mana keyin hafta meetupimiz bor, Inha universitetida katta-katta dasturchilarni u yoqqa ham chaqirganmiz. Saidbek Arslonov bo'ladi, Akmal Kadirov bo'ladi, yana kim edi, Muhammad Xalil. Mana mehmonlarimiz keyingi hafta bo'ladi, 9-sentyabr kuni. Agar yozilmagan bo'lsa yozilishlar mumkin. Mana shu dasturchilarni ham agar bir tarixini surishtirsangiz, demak, uzoq yo'lni bosib o'tishgan hammasi. Demak, bitta kurs bilan yoki Turin universiteti o'qib ham kira olmaysiz ular joylarga. Ya'ni adat niyat qilavering, xudo xolasa o'sha darajaga chiqasiz. Biz to'g'ri yo'lga qaratib qo'yish maqsadimiz. Boshida boshlaganingizda o'sha noto'g'ri yo'lga kirib ketib qolmasdan o'sha tekisroq yo'l chizib berish bizning maqsadimiz. Birinchi ishingizga. To'g'ri. Shu anaqani mana bootcamplarni kuzataman-da, Amerikani bootcamplarni, ya'ni Yevropaning bootcamplarini, kurslarni endi tashkillashtirish anaqalarini. Shunda ular o'qish tugatadi, tez, masalan, 3 oy, 6 oylik kurslar qilishadi. Keyin 10 oy davomida, masalan, ish topishida qanaqadir bir anaqalar yo'llarni ko'rsatib turishadi. Shu 6 oy bilan 1 yil vaqt olar ekanda ishga kirib ketguncha injenerni. Ya'ni shu narsani ham tushuntirish kerak, ya'ni kurs tugatdi keyin ham 3 oy, 6 oy davomida bolalar yaxshilab tayyorlansa, birinchi ishlarni topish imkoniyatlari tez bo'ladi deb o'ylayman, Xudo xohlasa. Yana savol keyin, misol uchun ba'zilar men kecha bitta kurs yuborishdi Python'dan, qiziq narsa yozib qo'yganlar, reklamasida biz javob beramiz ishga kirishingizga deb yozib qo'ygan ekan. Keyin men sekin aloqaga chiqdim, nima qanaqa javob berasizlar ishga kirishga deb anaqadan so'radim, o'quvchim yozgan ekan. Sertifikat beramiz, sertifikatingizni biz sertifikat bilan xohlagan joyga ishga kiritasiz debdi-da. Sertifikatni u hech kim tanimaydigan o'quv markazida, hatto hali onlaynda, uni realni hali emasda, hech kim tanimaydigan o'rinda ekan, biz sertifikat beramiz, sertifikatimiz bilan istalgan joyga ishga kiritasiz deb. Unaqa va'dalarga ishonmanglar, ya'ni sertifikat biz ham beramiz. U sertifikat berish muammo emas. Lekin sertifikatni o'zi yetmaydi. Tajriba bo'lish kerak. To'g'ri. Yaxshi savol. Onlayn kurs yaxshimi yoki universitetda o'qigan yaxshimi? Qanday universitetdan tavsiya etasizlar deb yozibdilar. Jangraga nima deysiz? Westminster'da qay darajada yordam berdi, Xudo xohlasa mana bu anaqa. Keyin bir networking haqida gaplashamizda, mana Anacondaga ishga kirish jarayoningiz haqida ham bir gaplashamiz, Xudo xohlasa. Men o'qidim ular anaqasini. Nima deysiz, onlayn kurs yaxshimi, universitet yaxshimi? Juda ko'p shunaqa savollar bor-da. Bu ikkalasi ikki xil narsada, u solishtirib bo'lmaydi bu narsalarni. To'ppa-to'g'ri. Boshqa narsalar bular, solishtira olmaymiz. Keyin Jangir aka, o'sha ishga kirish jarayoni haqida bir gapirib beringda. Anacondada mana siz yozdingizki, bir anaqa uchrashuv bo'ldi. Tanishib qoldim. Anacondadagi bir birinchi ishga kirishdagi networking haqida o'zingizlar gapirib beringda. Ha, umuman networking haqida sifatida. Xo'p.
Hop, Super Dispatch'tan başlayalım. Yok, Super Dispatch'tan arkaya kaytarkenmiz. Westminster'da okuyup yürüyen paytımızda. Westminster'da o zaman işte e-mail sisteması bolardı studentler için. Hem üniversitede var. İçki e-mailde her hal hatla kep durardı ustazlardan. İşte IT'ni okutadigan ustazımızdan bir gün hat geldi. İşte bizi bitirgen bola kampanya açıptı. O kampanyaga dasturchilarni qabul qilyaptikan, xohlasanglar topshiringlar degan xat keldi. Keyin men topshirdim, men qiziqyapman, mana rezyumemda o'zi hech narsa yo'q edi deyarli. PHP'ni bilaman, shu Vest o'qiyman deb yozgandim. Keyin u bola meni chaqirdi. Intervyu qildik, OOP haqida gaplashdik, inheritance nima, abstraction nima, encapsulation nima, shularni gaplashdik. Bitta kafeshkada, hali ham esimda bor. Kafeshkada gaplashdik, keyin Toshkentda hozir Bunyodkor stadioni yonida edi ofisi. Keyin ertasi kuni olishini aytdi. Bu ham networkingdan kelgan ish. O'sha Westminsterdan o'zimni networkingim emas, lekin universitetni networking orqali bo'lgan narsa bu. Lekin bu ham networking, xato qilmasligimiz kerak. Ko'chadan chiqib qolgan narsa emas demoqchimanda. Keyin u yerda men 1.5 yilcha ishladim, adashmasam. Keyin Newmax'ga ishga kirdim. Ishga kirishimda o'zimni kursdoshim yordam berdi. U bola o'sha yerda ishlab yurardi. Keyin men bu hozir aytib o'tgan kompaniyamdan ketganimni aytganimda unga u aytdiki, bizda shu Go bo'yicha dasturchi kerak. Qiziqib ko'rsang, kel dedi. Keyin u anaqasiga HR menejeriga rekomendatsiya berdi. Shu bola Go ni bilmaydi, lekin men uni yaxshi taniyman. Yaxshi bola, dasturchi sifatida ham quyidagi sifatlari bor. Quyidagicha mana tajribalari bor deb rekomendatsiya bergan. Keyin meni ular chaqirgan. Texnik intervyulardan o'tganimdan keyin Newmax'ga ishga kirganman. Bu ham networking orqali bo'lgan. Keyin Newmax'da ketganimdan keyin bundan Newmax'dan oldingi kompaniyadagi o'sha boshlig'imiz Super Dispatch'ga ishga kirgan ekan. O'sha chaqirgan meni. Ke Super Dispatch'ga frontendchi kerak. Seni men yaxshi taniyman, birga yaxshi ishlaganmiz, shuning uchun ham gaplashib ko'raylik degan. Borganman, gaplashganmiz. Bu ham networking orqali bo'lgan. Super Dispatch'ga ishga kirishim. Men aytganmanki, frontendga uncha qiziqishim yo'q. Agar boshqa pozitsiya bo'lmasa frontendda qolaman, lekin agar backend pozitsiya ochiladigan bo'lsa, iltimos meni o'tkazib yuborasizlar keyinchalik deganman. Shu frontendda boshlab, keyin backendga o'tkazib yuborishgan. Xo'p. Undan keyingi ishim Delivery Hero Germaniyada bo'lgan, o'sha ko'chib kelgan ishim. U LinkedIn'dagi networking orqali bo'lgan. LinkedIn'da men ko'p narsa yozardim, o'sha dasturchilar uchun ingliz tilida yozardim bu paytda. Hozir o'zbek tilida kanalimni yozib boraman. Blogimda Django haqida, Python haqida, Kubernetes, Docker haqida ko'p narsa yozardim. LinkedIn'da ham, Facebook'da ham, Twitter'da ham post qilardim yozgan narsalar haqida. Bitta postimni katta-katta kompaniyalarni nazariga tushgan, o'zlarini Twitterlarida share qilishni boshlashgan. Uber Engineering degan blog bor, Twitter kanallari bor. O'sha yerda share bo'lgan, keyin Cloud Native Cloud Foundation adashmasam ismi. O'sha organizatsiyalarning Twitterlari ham share qilgan, yozgan postlarimni Kubernetes haqida. Keyin o'sha LinkedIn'da ham networkingim oshib borishni boshlagan, connectionlar deyiladi LinkedIn'da. Birma-bir o'sha HR agentlar, HR menejerlar do'stlik deydi, do'stlik taklif qilishni boshlashgan. Keyin o'shalardan bittasi yozib qolgan, senga qiziqmasmi Germaniyaga ko'chib kelish? Mana bu ular Delivery Hero demaydi, chunki ular kompaniyaning nomini boshida aniq aytmaydi. Mana bunaqa kompaniya, 1 milliarddan ortiq userlari bor, bunaqa investitsiyalari quyidagicha deb ta'sirlab berishadi. Kompaniyaning nomini aniq aytishmaydi. Keyin o'sha faktlarni o'zingiz Google qilsangiz, ya'ni kelib chiqadi qaysi kompaniya haqida gap ketayotgani. Men Google qilib qidirib ko'rsam, shu Delivery Hero ga to'xtalganman, taxminim. Keyin birinchi yo'q degandim unga. Yo, menga qiziq emas, hozirgi ishim zo'r deganman. Keyin Delivery Hero ligini bilib, saytlariga kirib o'rgangandan keyin yoqib qo'ygan. Keyin qiziq menga deb o'zim chiqsam, intervyular boshlangan. Delivery Hero ekan rostdan ham. Keyin intervyulardan o'tganimdan keyin Germaniyaga ko'chishimga yordam berishgan ular. Shunaqa qilib Delivery Hero'da 2 yilga yaqin ishladim. Aniqrog'i 1 yil 7 oy. Keyin shu Berlinda yurgan paytlarimda
dasturchilar bilan ko'p gaplashdim. Rus tilida gaplashadigan bolalar bilan asosan. Rossiyadan ko'chib kelgan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan va hokazo. Ular bilan ko'rishib turardik ora-orada, bir oyda bir. O'sha yerda bitta bola bilan tanishib qoldim, o'sha Anacondada ishlar ekan. Rosa maqtadi kompaniyani. Keyin 1-2 oy o'tgandan keyin u yerda vakansiya ochilganini bilib qoldim o'sha bola orqali. U bola LinkedIn'da menda yozdi, qara, vakansiya ochildi. Seni profiling to'g'ri kelar ekan, o'rgangan texnologiyalaring, ishlatgan texnologiyalaring to'g'ri kelar ekan, topshirib ko'r dedi. Keyin topshirdim, u ham o'xshab ketdi. Hozir mana Anacondada ishlab yuribman. Ya'ni nima demoqchiman? Shu paytgacha sanab o'tgan har birta ishxonamda faqat networking orqali kirgan ekanman. Birortasida o'zim vakansiya saytiga kirib, apply qilib kirmagan ekanman. Har birtasida kimdir orqali ishlarim o'xshab ketgan ekan. Ya'ni networkingga teng keladigan kuchi yo'q o'zi asli ishga topshirishda. To'g'ri. O'zim menda ham bir yaxshi bir tajriba bor shu sohada. Ya'ni haligacha biz kompaniyamizni reklama qilmaymiz-da, lekin zakazlarimiz juda ham ko'pdi. Har xil sohada mobil application development bo'lsin, sayt tuzishlar bo'lsin, e-commerce da, Shopify'larda olamiz, chetdan olamiz zakazlarni, lekin o'sha ham networking orqali. Haligacha reklamaga bir ehtiyoj ana qilmadik. Shu men ba'zan kuzatib qolaman Telegram'da, men falon narsadan bilaman, men ishga olasanlar degan anaqani tarqatib yorishadi-da. Shu birinchi ochilish qarindosh urug'lardan boshlash kerak deb bilaman-da. Tanishtirish, men dasturchiman, dasturlashni boshladim. Hammani ko'rgan paytda gapirib-gapirib ketaverardik-da. Ya'ni shu kompaniya ochdik, shu ishlarni qilyapmiz, dasturchimiz, dasturlash qilib beramiz, sayt tuzib beramiz, falon qilamiz, piston qilamiz deb shu o'zaro tanishlarga aytib-aytib, mana hozirda yaxshigina bir anaqa ko'tardik deb bilaman-da. Bu networking kuchi juda kuchli. Bu narsani o'sha bizda o'qish paytida ko'p gapirishardi, so'zlarimiz bo'lardi, sayt akalar bo'lardi yoki masalan Vasiliy Kuznetsovlar bo'lardi, boshqalar, ular ham juda ko'p gapirardi shu narsa haqida-da. Networking deb. Shuni his qilyapmiz. Aynan hozir shuni tajribada qo'llayapmiz. Anor aka, qo'shimcha qilasizmi? Shu 100% qo'shilaman gaplarga. O'zimiz ham yaqinda mana nechta bolalarni tavsiya qildik yoki o'zimizga ishga chaqirdik. Hammasi tanimaymiz ularni, lekin Facebook orqali, Telegram orqali haligi faolda, faol ko'rasiz. Bu narsalar yozadi, bu narsalar tashlab turadi sizga. Bu narsa oddiy masalan savol so'rab turadigan odamni ham bilsangiz bo'ladi-da. Sizdan har xil narsalar so'ragandan ham bilib qolamiz-da. U bola yaxshi haligi bir dasturchi bola yoki dasturchi chiqadigan bolaligini bilib qolamiz. Shunaqalarni ba'zida haligi nima internshipga chaqirib turamiz. Shunaqa bolalar ham-da qiziqibdi. Shuning uchun faol bo'lish kerak. Xo'p, savol so'rashibdi. Ya'ni anaqa kurs qachondan boshlanadi? Muhim narsa. U savolga men javob beraymi? Texnik tarafini Muhammad Halil o'zingiz aytasiz. Lekin meni taxminim bo'yicha уже boshlang'ich kurslarimiz tayyor. HTML, CSS, JavaScript, Python, Django, Django REST framework bo'yicha kurslar bor. Ano loyihaga asoslangan kurslarimizni endi yozishni boshlaymiz. Anavroq aytadigan bo'lsam, SQL, keyin o'sha Django, Django REST framework va best practice'larni ishlatgan holda loyiha qilishimizni endi boshlaymiz. Xudo xolasa ular ham 1-2 oyda chiqib qolsa kerak. Demak, biz shunda 1 oktyabrdan boshlab turib, xudo xohlasa 1 oktyabr emas, 20 sentyabrdan desak ham, 25 sentyabrda kursa mana 20 kundan keyin alohida o'sha Python full stack mohir deb ochiladi-da. Shunda bizning asosiy boshlang'ich kurslarimiz qo'yiladi. O'sha front end, Python, Django, Django yana hokazo o'sha boshlang'ich fundamentallar anaqalar qo'yiladi-da. Keyin mana xudo xohlasa Jangor aka ham kurslarni yuklab boraveradilar. Bemalol o'sha kursda anaqa yopiq guruhlarimiz bo'ladi. Yopiq guruhlarimizda o'sha qo'llab-quvvatlovchi mentorlar bo'ladi. Hammamiz bo'lamiz shu joyda. Xohlasa bu kursimizni demak 25 sentyabr deb anaqa qilsak ham bo'ladi. Shuningcha biz texnik tomonlama hammasini hal qilib, alohida domen bilan bolalarni ham ro'yxatga olishga uje boshlab ulgurib anaqa qilgan bo'lamiz xudo xohlasa. Demak 20 kun oralig'ida biz ro'yxatga olamiz. Va shu oralig'da kurslarni yuklab, sayt alohida anaqada o'sha saytimizda keyin bolalarni shu joyga birma-bir ro'yxatdan o'tkazib, kirgizib kurslarni boshlab yuborishadi xudo xohlasa. Demak, 25 sentyabr desak bo'ladi. Mana 20 kun oralig'ida. O'quvchilar soni cheklanganmi deb so'rashibdi. Cheklanmagan, o'quvchilar soni biz chunki onlayn qilamiz.
Qanaqa loyihalar qilinadi deb so'rashdi. Aniqroq biror narsa ayta olasizmi Jahongir? Loyihalar haqida. Xo'p, men hali 100% bitta to'xtamga kelganim yo'q, lekin o'tgan safargi intensiv kurs haqida aytib berish mumkin. U intensiv kursda biz kichkinagina CRM qilganmiz, ya'ni client relationship management degan sistemalar bo'ladi. Kichkinagina shunaqa proyektcha qilganmiz. U proyektda o'sha login registratsiyadan tashqari o'zingizni klientlaringizni ro'yxatini saqlab borasiz, klientlarni qidirasiz, klientlarni filtr qilasiz, keyin agentlar qo'shasiz, agentlarni klientlarga birlashtirasiz, keyin u agentlar sistemiga kirib klientlar bilan ishlashadi. U sistemada ishlamaydi, masalan telefon qilib yoki chat orqali ular bilan ishlagandan keyin klientlarni potensialni klientlarni keyin statusini o'zgartiradi. Potensialni klientdan in progressga o'tadi. In progressdan turib keyin klient bo'ldi degan ro'yxatga tushadi. Shunaqa qobiliyatli bitta sistema qilganmiz. Albatta admin tarafi ham bor. Bu o'sha biznes tarafi bor, admin tarafi bor. Shu taraflarni qilganmiz. Balki shuni qilarmiz bu kursda ham, lekin boshqa fikrlarim ham bor. Bundan-da qiziqroq bo'lgan loyihalar ham qilishimiz mumkin. Xo'p, ba'zi savollar chiqaring, chiqaring. Xo'p, Uzatullo Sadirovdan kelibdi. Jangir aka, savol Germaniyada IT sohasida o'qishga borish uchun Ausbildung, bu nemis yozibdi, Ausbildung degani shu universitetda o'qish bilan borgan yaxshimi yoki universitetga foundationga borgan yaxshimi? Mana bu anaqalar deb so'rashdi. Frontend bo'yicha junior bo'lib u yerda ishlash haqida gapirsangiz deb yozibdi. Germaniyadagi bir muhit haqida ham gapirib berasizmi? Men o'zim bu yerda o'qimaganman-da, shunga Ausbildunglar haqida yaxshi informatsiya bera olmasam kerak. Muhammad xola, sizda bormi? Menimcha siz ham. Menda bor. Biz Germaniyada yashaganmiz. Demak, o'sha Ausbildungda, demak, ularda foundation degan yo'nalishlari bor. Student college deydi ular. O'sha maktab bizani universitetga kirmaganlar, kollejimiz yoki litsey yoki maktabda o'tayotgan bolalar to'g'ridan-to'g'ri universitetga kirish olmaydi. Student college degan narsasi bor, 1 yildan 2 yilgacha Germaniyada. Demak, o'shani o'qisalar nemis tili va matematikani va fizikani o'rganishadi. Endi u matematika fizika optional bo'ladi-yu, lekin o'sha asosan nemis tilini o'rganishadi. Nemis tilidan shu B2 C1 darajasiga chiqishlari kerak bo'ladi va shundan keyin Ausbildung uchun universitetga topshirsalar bo'ladi. Universitet Germaniyada o'qish mutlaqo tekin, faqat ketish uchun shotlarida O'zbekistondan o'sha 8000 yevro miqdorida adashmasam pul bo'lish kerak bankda va shu orqali ketsalar bo'ladi. Ausbildung uchun Germaniyada eng mashhur universitetlardan bittasi bu, bilasizlar, o'sha Bavariyadagi Munxendagi texnik universitet juda ham mashhur. Qolgan universitetlar ham anaqa, lekin o'qish jarayoni juda qiyin. Sababi 180 kredit o'qitadi. 180 kredit degani siz haftalik full time o'qish deydi, ya'ni to'liq stavkada o'qishingiz kerak bo'ladi. O'qish jarayonida ishlash imkoni mutlaqo men qisqa bo'ladi-yu, lekin juda qiyin. Siz sohadan qolib ketishingiz mumkin. Eng yaxshisi menimcha O'zbekistonda o'qish kerak va u yoqda qanaqadir bir magistraturami yoki doktoranturalikkami yoki mana to'g'ridan-to'g'ri Jangir akaga o'xshagan ish tufayli ketsa ham menimcha yaxshi deb bilaman, chunki o'qish juda qiyin, ko'p o'zbeklar o'qishini tugata olmagan Germaniyada. Shunaqa. Xo'p, keyingi savollarga o'tamiz. Savol kelibdi Facebookdan. Kursni faqat database qismi uchun qilingan darslarni olsak bo'ladimi yoki to'liq kursni hammasini olish majburiymi deb so'rabdilar. Demak, bu savolga o'zim javob bersam, xudo xohlasa bu kursimizni, biz praktikum kursimizni yakunladik, keyin uni alohida-alohida qism-qism qilib qo'ysak bo'ladi, lekin siz o'shangacha kutishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu 6 oylik kurs bo'ladigan bo'lsa, demak, bu kursimiz 6 oy davomida chiqib, oxirgi anaqaga chiqdi keyin, ya'ni tugadi keyin birinchi anaqasi, biz keyin bo'lib o'sha database alohida yoki o'sha kuchaytirilgan anaqalar alohida-alohida qilib qo'yamiz, keyin siz o'qishingiz mumkin bo'ladi. Ungacha imkon bo'lmasligi mumkin. Frontend qismiga qanchalik chuqur kiriladi deb so'rabdilar. Jangir aka, frontendga advanced tarafga qarab ketmaymiz. Asoslari o'rgatiladi, HTML, CSS, JavaScript o'rgatiladi. Keyin loyiha qilganimizda ulardan foydalanib frontendini qilinadi. Lekin aytib o'tish kerak, bu praktikum asosan backend tarafiga urg'u berilgan holda o'rgatiladi. Frontend faqat asoslarini o'rganib, keyin frontendini qilishda ishlatamiz xolos. Anvar aka savol sizga ekan. Demak, so'rashibdi, dasturlar asoslarini tugatgan ekanlar, data science praktikum kursimizdan ro'yxatdan o'tibdilar va kelajakda sun'iy intellektga qiziqarkanlar.
Sağolum çünkü praktikum benim için, bu praktikum benim için zarur mu deyip sorabdılar. Ne deysen oraya ki? Şimdi bunu OIS halkı geniz yakışı. Çünkü data science bir de kızık tarafı bu arada. Data science'ı keçe sohbet bugün de korsettik. Metodologiya degan narsasi bor. Misol uchun siz loyihani boshidan oxirigacha oborasiz-da. Shunda oxirgi eng yakuniy qadami, ya'ni loyiha misol uchun 0 dan boshladingiz, orada data analysis, har xil qadamlari bor, machine learning algoritmini yaratasiz-da. Eng oxirida taqdimot qismi bor, deploy qismi bor. Mana shu deploy qismini qanday qilib qilasiz? Ko'pincha data scientistlar deploy qismida qatnashmasligi mumkin. Chunki siz deploygacha olib berasiz, model yaratib berasiz, deployni masalan boshqa dasturchilar qilishi mumkin. Uni mobil bo'ladimi, web bo'ladimi yoki boshqa katta qanaqadir bir loyihani ichidagi bitta kichkina qismi bo'ladimi? Bu qismiga siz dasturchi sifatida, ya'ni data science dasturchi sifatida qatnashmasligingiz mumkin. Endi shu qismiga ham qatnashaman o'zim, aktiv qatnashaman desangiz, biror bir misol uchun Django yoki mana mobil dasturlash yoki web dasturlashni bilsangiz, bu sizga plus bo'ladi. Ya'ni siz faqat model yaratmaysiz-da, oxirida model tayyor bo'lgandan keyin deploy qismida ham qatnashishingiz mumkin. Ya'ni modelni olib, u model asosida endi qanaqadir dastur yaratishingiz mumkin. Web dastur bo'lishi mumkin, mobil dastur bo'lishi mumkin va hokazo. Shuning uchun, ya'ni bu siz o'zingizga bog'liq, ya'ni o'zingiz hal qilasiz bu narsani. Ko'pincha ko'ramiz, masalan, kuchli dasturchilar masalan siz Pythonni bildingiz-a, machine learning qismlarini o'rganish uchun katta vaqt olmaydi endi sizdan-da. Misol uchun yoki mana Django'ni yaxshi bilsangiz yoki teskarisi, misol uchun siz yaxshi data scientist bo'lib o'rganib kelib, dasturlash bilgan bo'lsangiz, endi vaqt sarflab Django'ni ham o'rganib qo'ying. Misol uchun men o'zim tajribam shunaqa bo'lgan. Men Django'larni oldin ishlatmaganman. Faqatgina data science qismida shug'ullanib yurganman har doim. Ishim data science bo'lgan. Kerak bo'lgan paytda Flask, Django, chunki deploy qilish uchun, qilgan ishingizni yakuniy demonstratsiya qilish uchun juda foydali bu narsalar. Ko'pincha data science yakuniy natijasi grafiklar bo'ladi. Qanaqadir hali sonlar, jadvallar bo'ladi. Unaqa chiroyli emas. Men chiroyli taqdim qilaman desangiz, buni veb ko'rinishda yoki qanaqadir bir veb-sayt ko'rinishda taqdim qilaman desangiz, bilsangiz juda ham katta plus bo'ladi o'zingizga. Ishga kirishda ham shunaqa. Ya'ni ko'p qirrali dasturchi bo'lasiz. Faqat data scientist emas. Full stack dasturchi bo'lasiz yana qo'shimchada. Shuning uchun agar olsangiz ziyon qilmaydi. Ayniqsa kichkina kompaniyalarga ishga kiriladigan bo'lsa, kichkina kompaniyalarda o'sha spetsialist yetishmagani uchun odatda bitta odam ko'pgina ishni qiladi. Ayniqsa kichkina kompaniyalarda juda kerak bo'ladi bunaqa ko'p qirrali mutaxassislar. To'g'ri, aynan O'zbekistonda shunaqa kompaniyalar asosan ko'p, ya'ni ko'p qirrali mutaxassislarga qarashadi. Budjet tomonidan ham, boshqa tomonidan ham. Shunaqa, bu haqiqat. Keyingi savol Sabina Sulaymondan. Assalomu alaykum. Hozirda Python asoslarini o'rganyapman. Sun'iy intellektga qiziqishim bor. Maqsadim yaxshi software engineer bo'lish, Amerika top kompaniyalarida ishga kirish. Qanaqa roadmap maslahat berasizlar? Debdilar. Ya'ni Amerikada ishlamoqchi ekanlar. Amerikaga borishi bir nechta usuli bor. Birinchisi green card, uni hamma biladi, lekin u lotereya. Omadingiz kelishi mumkin, kelmasligi mumkin. Ikkinchisi u o'qish. O'qishga kirish ko'p vaqt talab qiladi, keyin qimmat variant bo'lishi mumkin, ko'p pul talab qilishi mumkin, lekin bu eng zo'r usullardan biri. Birinchidan bilim olasiz, ikkinchidan networking olasiz, uchinchidan o'qishni bitirgandan keyin sizda Amerikada qolish imkoniyati bo'ladi. Uchinchisi juda ham kuchli spetsialist bo'lishingiz kerak Amerika sizga viza berish uchun. Adashmasam O degan vizasi bor. O1 degan vizasi bor. O'sha olimlar, juda ham kuchli spetsialistlarga beriladigan talent vizasi bor. Shunaqa varianti ham bor, lekin u darajaga yetib kelganingizgacha u Amerikaga borish muammo bo'lmasligi kerak menimcha. Shuning uchun roadmapni shunga qarab tuzish kerak. Eng ishonchli varianti bu o'qish. O'qishga kirishdi, qanaqa o'qishga kirishdi. Endi universitetga bog'liq bo'ladi. IELTS topshirish kerak, TOEFL topshirish kerak, GMAT/GRE topshirish kerak va hokazo. Lekin dasturlash tarafdan roadmap qiladigan bo'lsak, birinchi o'rinda siz yo'nalish tanlab olishingiz kerak. Backendmi, frontendmi? Sun'iy intellekt deb aytib o'tib ketdilar, adashmasam. Demak, unga Anvar aka, siz yaxshiroq javob bera olsangiz kerak, chunki sun'iy intellekt tarafdan meni tajribam ko'p emas. Shunga mikrofonni sizga bersak.
Bizde ikkalasi bo'yicha ham hozir roadmap bor, saytimizga ham qo'yilgan o'zi. Hozir mana anaqani ekranga chiqarilgan bitta praktikumni tarkibini Muhammad Xalil qanday qilib chiqaratdingiz? Bu misol uchun sizga full stack uchun roadmap bo'lsin. Hali kursni yana biz saytini ko'targanimizda batafsil ko'rasiz, tarkibi ketma-ketligi bo'ladi. Data science uchun ham roadmap qilganmiz. Mohir Dev Telegram kanaliga ham qo'yilgan. mohirdev.uz saytini blogiga ham qo'yganmiz. Data science bo'yicha to'liq planaga. Nima? Roadmap, batafsil nimalar o'rganish kerak, nimalardan boshlash kerak va hokazo. Yana savollarga qaytamiz. Demak, yana shunga javob berib o'tib ketdik. Hozir kirganlar bo'lsa agar, ustozlar bu kurslar sotib olsa bo'ladi va qachondan chiqib javob? Rahmat. Biz ro'yxatga bugundan olish boshlaymiz, xudo xolasa. Mana bugun kechqurundan boshlab Python full stack praktikumimiz uchun ro'yxatga olish boshlanadi va tez orada ro'yxatga o'tsangiz agar bizni o'sha sotuv menejerlarimiz siz bilan bog'lanib alohida yopiq guruhga olib o'tishadi. Uch joyda kursi boshlanish anaqalari hamma ma'lumotlar berib boriladi, xudo xohlasa. Keyingi savol Javohirdan. Biz 5 semestrda o'qiganmiz-ku, bizani ko'plab biznes sohasi o'qigan deb bilarkanda. Savol shuki endi siz universitetda biznes iqtisod yo'nalishida o'qigansiz deb deyishibdi. 5 semestrda biz IT sohasi o'qiganmiz o'zi. Unda qanday qilib kodingni o'rgangansiz? Birinchi ishingizga kirish uchun kerak bo'lgan skillarni qanday o'rgangansiz? Non computer science degree bilan qanday bo'lgan deb so'rashibdi. Jongir aka, o'zingizni backgroundingizni haqida gapiring, universitet haqida. Hop, biz Westminster'da o'qiganmiz. Bakalavr Westminster'da o'qiganman. Westminster'da bitta zo'r anaqa bor. Xususiyat deymizmi? Birinchi yili siz yo'nalish tanlashingiz shart emas. Birinchi yili sizga har xil yo'nalishlardan darslar qo'yiladi. Ozgina ekonomika o'rgatiladi, ozgina biznes, ozgina IT va ozgina commercial law, huquq o'rgatiladi. Bir yil siz o'zingiz ko'rasiz, qaysi biri sizga ko'proq yoqadi. Qaysi biri ko'proq yoqsa, keyin ikkinchi yili o'sha yo'nalishga 100% kirishasiz. Menda shunaqa bo'lgan, birinchi yil kirganimda men ekonomist, ya'ni o'sha iqtisodchi bo'lishim 90% aniq edi, chunki meni tog'alarim, xolalarim hammasi o'sha banklarda yaxshi ishlarda ishlab yurishardi. Shuning uchun men o'zim ham ekonomikaga qiziqib, buxgalteriya qo'shimcha buxgalteriya darslariga borib yurardim birinchi yili. CAP mi degan o'sha sertifikati bo'lardi buxgalterlarda. O'shani o'rganib yurardim. Juda ham zerikarli tuyulgan. Ana nima deydi, natijasini tegi bo'lmaydigan fanlarda ular teoriya va faqat teoriya bo'lardi. Shunga zerikarli tuyulgan. Keyin birinchi kursda aytganimda o'sha IT bo'yicha fanlar qo'yishgan. Bizda o'sha Vasiliy Kuzinsov degan juda ham kuchli o'qituvchimiz bo'lardi. Texnikiy tarafdan kuchli, keyin soft skill'lari ham juda ham kuchli o'qituvchi bo'lgan. Ya'ni kommunikatsiya qilish xususiyatlari juda ham kuchli bo'lgan. Xarizmaga boy odam deymiz-ku. Shunaqa odam bo'lgan. Bizni ekonomika shuna shipirib IT-ga olib o'tib qo'ygan odam desam noto'g'ri bo'lmasa kerak. Aytib berishlari, o'rgatgan narsalariga qiziqib biz IT-ga o'tib ketganmiz. Lekin bizni bitirgan anaqamiz, degreyimiz IT-da bo'lgan. Business IT, lekin baribir IT. Coding o'rgatishgan, C Sharp, Visual nima edi oti? C Sharpdan oldingisini oti nima edi? Esimdan chiqdi. Visual Basics. Visual Basic o'rgatishgan, C Sharp o'rgatishgan, JavaScript, HTML, CSS hammasini o'rgatilgan. Keyin bu vizaga kirganimda juda ham kerak bo'lgan. Non IT viza bo'lganda muammo bo'lardi, to'g'rimi? Background Computer Science diplomini ham olganmiz keyin birato'la. O'sha BS o'quvchilariga Computer Science berishadi. Keyin o'sha Kuzinsov haqida qisqacha, Kuzinsov so'z bizaga ham ta'sir qilganda IT ga kirib kelishimizda. Keyin crossover degan platforma haqida gapirib qo'yganda, o'zlari o'sha payt ishlab yurgan bo'lgan crossoverda mana o'sha freelancerlarni eng toplarini yig'adigan joy. O'sha yerda ishlab qancha daromad qilishlarigacha ko'rsatib aytib bergandan keyin haqiqatdan injiniyering sohasi bir qiziq bo'lib qolganda biz uchun ham. Xo'p, keyingi savol. Demak, bu savolga o'zim javob beraman. Sun intellect bilan bu kursni ikkalasini qo'shib sotib olsam chegirma bo'ladimi deb so'rabdilar. Demak, biz bir marta kurslarimizni xarid qilganlarga ikkinchi kursimiz uchun chegirma beryapmiz. Agar siz murojaat qilsangiz xudo xohlasa, biz agar ikkovini birdaniga sotib olsangiz agar chegirmalar beramiz xudo xohlasa. Xo'p, Jongir aka, savol. Germaniyaga ishga borish uchun nemis tilini bilish kerakmi yoki ingliz tilini bilsa ham bo'ladimi? Javob uchun rahmat deb aytdilar. Qanaqa ishga kelishingizga bog'liq. IT uchun kerak emas.
Kerak emas emas, shart emas. Qaysi tur kompaniyalarga shart, qaysi tur kompaniyalarga shart emas. Xalqaro kompaniyalar bor. Ularga ingliz tilini o'zi yetarli. Men masalan nemis tilini umuman bilmayman. Ne umuman desam to'g'ri bo'ladi-yu. Faqat oz-moz bilaman xolos. Ya'ni ishga kirish uchun yetarli emas nemis tili bilimlarim. Menga umuman kerak bo'lmagan. Ofisga kelganingizda ham, ishga kelganingizda ham umuman nemis tili kerak bo'lmaydi, chunki u xalqaro kompaniya ofisda boshliqlari ham mitinglarni faqat ingliz tilida o'tkazadi. Shunaqa kompaniyalar uchun umuman kerak emas. Vizaga kirganingizda ham sizdan nemis tilini bilasanmi deb so'rashmaydi. Ingliz tilini bilasanmi deb so'rashadi. IELTS sertifikating bormi deb savol berishadi. Rahmat. Demak, ro'yxatga olish qaysi saytda bo'ladi deb so'rabdilar. Ro'yxatga olish bizning Telegram guruhlarimizda, Facebook sahifalarimizda va YouTube'da ham yuklaymiz. Siz bemalol o'sha Google Docs orqali ro'yxatdan o'tib kursga o'tishingiz mumkin va bizni o'sha sotuv menejerlarimiz sizlar bilan bog'lanishadi, xudo xohlasa. Keyingi savolga o'taman. Demak, mana middle darajasiga chiqishda qancha vaqt ketadi? Kursni yaxshi bitirsa ishga refer qilib bera olasizmi deb savol berishibdi. Yangrak. Bu ham qiziq savol, chunki har bitta odam o'ziga bog'liq bo'lgan narsa. Delivery Hero'da ishlab yurgan paytimda men 1 yilda senior darajasiga ko'tarildim. Middle bo'lib ishga kirgandim, 1 yil ichida senior darajasiga o'tdim. Lekin o'sha o'tgan paytimizda o'sha Delivery Hero'da 3-4 yildan beri ishlab yurgan bolalar bor edi middle darajasida. Ular haligacha senior darajasiga o'tgani yo'q. Bu o'zingizga bog'liq. Siz o'zingizdan talab qilingan ishdan tashqari qo'shimcha ish qila olyapsizmi? O'zingizni yaxshiroq ko'rsata olyapsizmi? Shunga qarash kerak. Agar qiziq bo'lsa, men kanalimda bu haqida katta bitta post yozganman. O'shanda aniqroq, to'liqroq javob bergandim bu savolga. Refer qilishga keladigan bo'lsak, buni o'ylab ko'rsak bo'ladi. Siz bilan men gaplashib ko'rishim kerak refer qila olishim uchun. Faqat kursni bitirganingizning o'zi yetarli emas refer qilishim uchun. O'zingiz bilan gaplashib, siz kimligingiz haqida menda informatsiya bo'lish kerak. Xohlagan odamimni men refer qila olmayman, chunki bu meni reputatsiyamga ham ta'sir qiladi. Shu refer qismiga ozgina qo'shimcha qilamiz. O'z umuman olganda, masalan, biz boshqa kurslarimizni shu paytgacha masalan Python'dan yoki boshqa kurslar bo'lyapti bizda, bu birinchi anaqamiz emas. Talabalar o'zi ko'zga tashlanib qolyapti ba'zi bir talabalarda va biz ularni tavsiya qilyapmiz, ya'ni refer qilyapmiz. Odatda dars berish jarayonida qaysidir talabalar ajralib, ko'zga tashlanib, o'zini bir o'sha hard skill'lari ham, soft skill'lari ham, ya'ni ko'nikmalari ham yaxshi anaqa biz nima deydi, refer qilishga, tavsiya berishga ko'zimiz yetsa, shundoq ham tavsiya qilyapmiz. Bu narsa, demak, bor narsa. Hozirgacha ham bir nechta odamlarni turli joylarga tavsiya qildik va bizdan so'rashadi ham. Misol uchun, yaxshi shogirdlaringiz bo'lsa, ayting, biz ishga olamiz deb so'rashadi. Shunaqa payt, misol uchun, biz uyaltirmaydigan odamlar tavsiya qilamiz. Ya'ni hammani tavsiya qila olmaymiz, albatta. Lekin ko'z oldimi, ko'z ostimizga olib qo'yganlar tavsiya qilyapmiz. Shunday. Men intensiv kursda ham deyarli hammalarini tavsiya qilgandim. Super dispatchga ham, Orange Hive'ga ham recommendation letterlar yozib berganman. Hammasi yaxshilik bilan tugagan. Shu shogirdidan kim kechish xohlaydi deydi-ku. Shunaqa. Keyin yana bitta savol. Bizada hozir haqiqatdan juda ko'pchilikda, men sun intellektda ham ko'rdim, non-degree yo'nalishda o'qib chiqqanlar bordi. Anaqa computer science degree bo'yicha. O'shanda nima tavsiya berasizlar? Ya'ni bu holatda shu sohaga kirish mumkinmi yoki mana injenerlik sohalariga yoki intellekt sohalariga? O'zi asli degreega kompaniyalar qarab o'tirmaydi. Hech kim ishga kirishingizda sizdan diplomingni berchi, qaysi yo'nalishni bitirgan ekansan deb umuman savol bermaydi. Men diplomimni bir marta ishlatganman, o'sha ham vizaga kirganimda ishlatganman. Davlatlar so'ragan, o'sha viza berish uchun davlatlarning requirementi bo'lgan, talabi bo'lgan degreesi o'sha o'ziga ishiga taalluqli bo'lgan degree bo'lishi kerak degan joyi bor, lekin ishga kirishda aynan job offer olishda umuman aloqasi bo'lmagan. Shuning uchun men maslahat berardim, u unga to'siq ekan deb o'ylab o'tirmasdan davom ettirishni. Keyin yana bitta narsa, bugungi kunda IT hamma joyga kirib ketyapti, mana kecha anaqada o'qidim, Amerikada misol uchun bank sohasida ishlaydiganlardan Python dasturlash tilini bilish talab qilishyapti ekan.
yani bank sohasida shekilmoqchi bo'lganlarga IT bo'limiga emas, oddiy masalan uchun qog'ozlar bilan ishlaydi. Oldin Excel so'rashardi-ku, masalan bir joyga borsangiz, Excel bilishingiz kerak, spreadsheetlar bilan Excelda jadvallar bilan ishlashib bilishingiz kerak. Hozir masalan Pythonda datalarni analiz qilishni bilishingiz kerak. Shuna narsalarni talab qilishni boshlashdi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ayniqsa mana data science kursini ko'rsak bo'ladi. Asosan shu ma'lumotlar xuddi Excelni bir advanced ko'rinishida, ya'ni bir murakkabroq emas, keyingi bir etapga chiqqan ko'rinishda, ya'ni ko'proq ish qilsangiz bo'ladi-da, katta datalarga ishlov berish osonroq-da. Shuning uchun shunaqa yo'nalishlarga kirishga harakat qiling. Ya'ni o'zingizga, sohangizga bir bog'liq yoki o'z sohangizni kuchaytiradigan bir IT yo'nalishlarga kirsangiz ham foyda beradi. Keyin yana bitta narsa, masalan, o'zimiz shaxsiy tajribamdan gapiraman. Boya anaqa bilan gaplashib qoldik Muhammad Xalil Jahongir bilan suhbat boshlanishidan oldin. Misol uchun men universitet bitirganimda TATU'da o'qiganman, Axborot texnologiya universitetida. Dasturlash o'qimaganmiz biz. Bizning davrimizda dasturlash degan yo'nalish o'zi ham yo'q edi. U paytlar TATU'ning o'zi aloqa institutida aloqani o'rgatardi. Ya'ni men masalan bu sohaga, computer science sohasiga o'zim o'rganib kirib kelgan odamman. Men o'zim background'im misol uchun engineering, ya'ni aloqa tarmoqlari, 3G, 4G tarmoqlar, Wi-Fi tarmoqlar, shular bilan asosiy ishim shu bilan bo'lgan. Shu bilan keyin computer science ga o'zim kirib kelganman, ya'ni mustaqil o'rganibdi. Shuning uchun shu unaqa katta to'siq emas bu, ya'ni sizda agar degree bo'lmasa, computer science degree bo'lmasa kirsa bo'ladi. Bu katta plus ham bo'lishi mumkin. Bitta narsa aytib bermoqchi edim. Hozir bolalarni kuzatadigan bo'lsak, chetga chiqishadi. O'sha Google, Facebook, Apple lar ishlashadi, 5-6 yil ishlab ko'rishadi. Qaysidir darajaga yetganda, ya'ni o'sha moliyaviy qaysidir darajaga yetganda keyingi etapga o'tish xohlab qolishadi. Bu keyingi etap nima? Qanaqadir kompaniyani yaratish o'zi uchun. Qanaqadir produktlar yaratib, o'zi uchun ishlash. Ana shu momentga kelganda bu narsa juda ham katta plus bo'lishi mumkin, chunki sizda IT dan tashqari yana qanaqadir sohani bilimi bor. Ikkalasini birlashtirib bitta kuchli produkt qilish imkoniyati sizda ko'proq boshqalarga qaraganda. Masalan, siz finansda o'qigansiz, o'sha finansga taalluqli bo'lgan bitta kuchli IT produkt qilish imkoniyatingiz bo'ladi shu o'sha tarzaga yetganingizda. Startaplar haqida. To'g'ri. Xo'p, keyingi savol, yana savol berishibdi. IT sohasini o'rganishda o'qituvchi ustozlarning qanchalik o'rni bor, ya'ni bog'liq. O'rganishni boshlaganlarida bu soha menga emas ekan degan xulosa kelib qolsa, ya'ni o'zlarida qanaqadir bir ishonchsizlik paydo bo'lib qolsa, o'rganuvchilarda qanaqa yo'l tutishlari kerak? Ustozlarga qanchalik darajada bog'liq bu narsa? Menimcha, ustozlarni boshida o'rni juda katta bo'ladi. Bu IT soha oson soha emasda. Keyin ichida juda ham ko'p narsa bor. Yo'nalishlari ko'p, texnologiyalar ko'p, resurslar ko'p. Qaysi birini o'qishni, qaysi yo'nalishda borishni bilish juda ham qiyin odam o'zi uchun. Shu holatda ustozlarni o'rni juda ham katta deb o'ylayman. To'g'ri yo'lni ko'rsata oladigan ustozi bo'lishi juda ham muhim. Jonga aka, kompaniyalarni hand qilish haqida ozgina gapiramizda. Men zo'r savol tutib shunga bog'laymiz. Ya'ni yozishibdiki, masalan, Jonga aka fikringiz deyishibdi, backend injener qanaqa turlarni bilish kerak, ishxonada kerak ish bo'lish uchun debdi. Hozirda juda ham bir trend narsa bu kompaniyalarni hand qilishdi. Shu vaqtda ham ozgina gapirib bering. Masalan, bitta kompaniyani men bilaman, qaysi texnologiyadan foydalanishini o'shanga qarab o'rganib, hand qilib o'sha kompaniyaga kirib olaman deshki. Bu narsani O'zbekistonda ommalashtirish kerak deb bilaman-da. Ya'ni ko'p kompaniyalarni hand qilsa bo'ladi O'zbekistonda ham. Nima deysiz shunga? Savolni sal aniqlashtiraylik. Siz dasturchi sifatida qaysi kompaniyaga kirmoqchisiz? Shu nuqtai nazardanmi? Shunaqa. Aynan shu kompaniyani o'rganasiz-da, faqat shu kompaniya. Shu kompaniyaga kiraman deb. Bu juda ham yaxshi strategiya. Men ham kitoblarda o'qiganman. Bu narsa o'zim qo'llab ko'rmaganman. Lekin mana keyingi niyatim masalan Google ga ishga kirish. Google ga ishga kirmoqchi bo'lsam, men Google dagi komandalarni o'rganib chiqaman. Google da ishlaydigan tanishlarim bilan bog'lanaman. Xullas, Google ga qanaqa ishga kirishni men o'shalar orqali bilib olaman. Keyin men ulardan rekomendatsiya so'rayman. Shunaqa qilib kirishga harakat qilgan bo'lardim. Bu strategiya juda ham ko'p yozilgan, o'zi asli kitoblarda ham. Agar sizda menda masalan Google'da tanish bor, o'rtoqlarim ishlaydi, lekin bo'lmaganda ham men o'sha tanishlarni orttirishga harakat qilgan bo'lardim. Twitterdan, LinkedIn'dan va hokazo. Ularni karyerasini o'rganib chiqib, ularda
ko'pincha ularning blogi bo'lishi mumkin, kitoblari bo'lishi mumkin. Xullas, publish qilgan qanaqadir ishlari bo'lishi mumkin. O'sha ishlarini o'rganib chiqib, men ularga savollar yozgan bo'lardim, masalan. Ular bilan ozgina tanishib olib, o'zim qilgan ishlarni ularga taqdim qilib, rekomendatsiya bera oladigan darajaga olib chiqqan bo'lardim. To'g'ri. Shuni nazarda tutdingizmi, Muhammad xonlar? Ya'ni bu kompaniyaga ishga kirishdan oldin biz o'zimiz o'zaro o'rtoqlarimizdan bilaman. Masalan, keling, ana MyTaxi'da ishlaydigan bolalar bor, o'sha yerda yaxshi bir software engineer bor, uni suhbat, ya'ni bir uchrashib gaplashib olaylik deb bir kofega taklif qilishadi. Kofega taklif qilishdan keyin, masalan, keladi u, keldi, keyin o'zaro gaplashadi, texnologiyalardan gaplashadi, boshqa qilishadi, bir o'zaro munosabat bog'lashadi. Shu orada gaplashib yurishadi, qanaqadir bir qiymat berishadi, bir-birlariga yordam berishadi. O'sha bolalar kirib ketadi o'sha ishga, o'sha kompaniyaga. Ya'ni bu o'sha ishchilar orqali hand qilish bo'lsin yoki bo'lmasam kompaniyani daji o'zini xo'jayinlar orqali ham kompaniyani to'g'ri-to'g'ri anaqasi bo'ladi. Biz O'zbekiston sharoitida ham shuni kutishadi, men chunki gaplashgan paytim ba'zi bir kompaniyalar bilan to'g'ri-to'g'ri chiqqan bolalarni o'zini ko'rsatib, haqiqatdan qiymat berishini ko'rsatib bergan bolalarni biz ishga olib qo'yamiz deydi. Lekin biz buni tanish bilish bilan adashtirmasligimiz kerak. To'g'ri. Bizda o'sha afsuski tarqalgan narsa bu. Tanish bilish bo'lsa, bilimiga qaramasdan ishga olishadi. Bu IT'da ishlamaydigan strategiya. Ming tanishingiz ko'p bo'lgani bilan bilim yo'q bo'lsa, baribir kira olmaysiz. To'g'ri. Ya'ni qiymat berish kerak-da, value deydik-ku. Qanaqadir bir qiymat bersa, kompaniyaga keyin IT'da aynan bu narsa. Usiz bo'lmaydi. Hop. Xo'p, kun davomida darsda tushunmagan joylarimizni mentor bilan bog'lanib javob olishimiz mumkinmi deb so'rashibdi. Xudo xohlasa biz mentorlarni biriktiramiz, ya'ni volunteer mentorlarimiz bor. Bu yo'nalishda ancha oldingi o'tib ketganlar va ular bilan yana biz yaxshi bir strategiya o'ylaganmiz, ya'ni o'quvchilarni bir-biriga o'zaro bog'lab qo'yish, networking qilib, ya'ni tushunmagan joylaringizni albatta siz kimdir orqali javobini olasiz, juda bo'lmasa mana oxirida o'qituvchi orqali javobini olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin o'sha men bu FreeCode Camp plan bilan qasi bor edi, read, search and oxirida ask derdi-da. Birinchi o'qigin, keyin qidirgin, keyin oxirida mayli so'ragin degan narsa bor. O'sha strategiya bilan agar ta'lim mana qilsa, ana engineering sohasida bir yaxshi bir muvaffaqiyat erishishadi deb bilaman xudo xolasa. Xo'p. Umumiy savollar shu bo'libdi, ya'ni ko'p savollar takrorlangan ekan. Anvar aka, Jongir aka, xo'p, 1 soatdan oshib ketibdi suhbatimiz. Demak, kurs haqida yana ozgina eslatma beramizdi. Shu bilan xudo xohlasa, kurs anaqa taqdimotimiz yakunlansak bo'ladi. Demak, praktikum kursimiz 6 oy davom etar ekan. Demak, kursimizni ro'yxatga olish bugundan boshlanadi xudo xohlasa va bu 25 sentyabrgacha biz ro'yxatga olib, bolalar bilan bog'lanamiz va siz darsingizni 25 sentyabrdan boshlashingiz mumkin. Shu bilan mana shu Python Full Stack Python kursimizni 6 oy mobaynida tugatishingiz mumkin bo'ladi xudo xohlasa. Agar qo'shimchalar bo'lsa, qilasizlar. Xo'p, bitta qo'shimcha qilaman. Bu yerda hozir savolim shu so'rashdi. Boshida dasturlash asoslari qismida Pythonda Anvar akaning kursi bo'ladi debdi. Ha, shu kursni o'zini qo'yamiz boshiga. Demak, davomidan keyin Jahongirda o'sha Django loyihalar qilish va hokazolarni yangi kontent bo'ladi. Kontent yangi qo'yiladi. O'sha yana eski savolga qaytarilyapti. Kurs narxi qancha bo'ladi? Kurs narxi 1.5 million. Bitta to'lov qilsangiz, bo'lmasam 6 oy 300 mingdan to'lash mumkin. Bo'ldi Muhammad Xal bo'lmasa. Agar vaqt bo'lmasa. Bo'ldi, Alloh xohlasa. Jangir aka, kattakon rahmat. Vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar, Anvar aka. O'sha shu yerda tugatamiz taqdimotimizni. Yana savollar bo'lsa, bizga bemalol o'sha Mohir dev bot anaqaga bog'lanishlari mumkin. Shu orqali Alloh xohlasa bemalol savollarga javoblarni olishlari mumkin. Demak, bizani 9 sentyabrda meetupimiz bor. Ya'ni eslatib o'tib ketaman. 15:00 da Inha universitetda bo'ladi. Meetupimiz mutlaqo bepul, ko'pchilik pulligimi deb so'rashibdi. Mutlaqo bepul kelishlari mumkin bo'ladi. Biz faqat o'sha ro'yxatdan o'tib, ularga taklifnoma jo'natamiz, chunki anaqa ishtirokchilar soni cheklangan. Bu narsani onlayn tarzda ham translyatsiya qilib berishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Xo'p, kattakon rahmat, Jangir aka, Anvar aka, salomat bo'lasizlar. Rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.